Last stop. Внимание! Марш! Farg'ona davlat universitetida 2024-2025 o'quv yili uchun kasbiy va ijodiy imtihonlar davom etmoqda. Siz ko'rib turgan ushbu zalda abituriyentlarimiz sportning voleybol turi bo'yicha amaliy topshiriqlarni bajarishmoqda. Mana bugun qariyb 4 kundan beri imtihon jarayonlarini kuzatib bormoqdamiz. Imtihon jarayonida yoshlar ittifoqi yetakchilari va koordinatorlari faol qatnashmoqda. Abituriyentlar va ota-onalar uchun yaxshi sharoitlar qilib qo'yilgan. Mana o'quv yili ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa olingan bilimlarni sarhisob qiladigan payt ham yetib keldi. Farg'ona davlat universitetida kasbiy ijodiy imtihonlar boshlandi. Abituriyentlarimizning iqtidorini birgalikda kuzatamiz. Men Farg'ona viloyati So'x tumanidan kelganman. Farzandimni qo'llab-quvvatlash uchun bugun meni qizim Hokimjon va Hayitxon tasviriy san'at bo'yicha imtihon topshiryaptilar. Men barcha shetdagi ota-onalar nomidan farzandlarimizga omad. Mana telefonlarda kuzatyapmiz shaffoflik bilan. Imtihonlar o'tyapti. Barcha qizlarga farzandlarimizga omadlar tilayman. Durdona, yana talaba bo'lish baxti nasib qilsa, qaysi fakultetga topshirardingiz? Agar menda bunday imkoniyat bo'lganda edi, albatta Fardoning harbiy ta'lim fakultetiga topshirgan bo'lar edim. Nimaga aynan harbiy ta'lim fakulteti? Men ham mart o'g'lonlarimiz kabi ona vatanimizga sidqidildan xizmat qilgim keladi. Lekin afsuski u yerga qizlarni olishmaydi-da. Hammayli, bunday baxt ham nasib qilib qolar. Biz esa siz bilan imtihon jarayonlarini birgalikda kuzatishni davom etamiz. Qani ketdik. Yengisi Karimjonov 14-9. Bugün Temurbella maktabida imtihonga keldi. Imtihonda 3 km, 100 m turnikdan va CIOT darsidan testlar topshirdik. Do'stlarimga omad tilayman. Men kelajakda harbiy bo'lmoqchiman. Vatanimizga, xalqimizga fidoyilarcha xizmat qilib, yaxshi ofitser kadr bo'lib, xalqimga xizmat qilishga tayyorman.